Payg'ambar joy keldi, birlaringga ming, minglaringga tuman bersin. Assalomu alaykum, hurmatli gruppamiz a'zolari. Hozir Tojikistondan kelgan dushanbeli klientlarimizga Oli firmasidan shu набор ini qilib berdik. Ko'rishingiz mumkin, sifatlari judayam zo'r. Набор imizning салатница va boshqali овалка lari. Klientimizga xayrli bo'lsin, buyursin va чешский хрусталь imizdan mana shu modelini tanladilar. U yangi kelgan 2025 yangi modeli bo'ladi. Bu ham набор ida sakkizta chaqi, ikkita shokolad, ikkita ho'l meva bo'ladi. Sizlar ham bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston, hamma davlatlarga доставка xizmatimiz bor. Uchinlaring tez sotib, Xudoyo oldi, yaxshi kunlarga ishlatinglar. Umralarga o'shaga, hajlarga borib, Xudoy parvardigor nevaralik evaralik bo'lib, yaxshi kunlar ko'ringlar. Hammalaring omadlaring bersin, jonlaring sog' bo'lsin, sog' salomat yuringlar. Bu yillarga, shu oylarga, shu kunlarga sog' salomat yetib va chegaralar huzurini ko'ringlar, topganlar shu yaxshi kunlarga ketsin. Allohu akbar. Rahmat.